Assalomu alaykum, Chorvoz bosgan obunachilari. 28-iyun Baliqchi mol bozoridan video syomkalarimizni boshladik. Mana ona bola sigirlarimiz chiqibdi. Shved molimiz bolasi novvoscha ekan. Ola chuporimiz ham bolasi novvoscha ekan. Yeb ichiga, tani joni sog'ligiga, yuvoshligiga yuvosh deyishyapti. 95 million narx aytishyapti. 80 million so'm savdo qilyapti akalar. 80 millionga berilmayapti, bolalarni novvosh ekan. Ostilar hamma ishiga, yuvoshligiga yuvosh deyishyapti. 80 millionga berilmayapti akalar, savdo qilib turib savdogar akalarimiz. Bu qadar chiqqan deyishyapti. Ushab qo'ygan bo'lsa bu g'ozmi bo'lsa navbatdagi shved molimiz bor ekan, mana German shved so'raganlarga, bolasi novvos pachkasida. Yeb ichishiga, tan joni sog'ligiga, yuvoshligiga yuvosh deyishyapti. Aka suti nechta Jamshid aka? 10 ta. 10 litr sut. Nechinchi bola? 3-chi? 4-chisimi? 4-chi bolasiga obunachilar. 10 ta suti bor ekan. Narxi nech pul deyapmiz? 60 million so'm narx aytishyapti. Sodasi 52,5 million savdo qilishni bermoqda obunachilar. Nomer beramiz qiziqqanlarga aka. Nechilik? 99lik. 911 15 911 15 95. 911 11 15.95 ekan obunachilar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. German shved so'raganlarga 10 ta sutga ekan. Bolasi ekan, bolasi ham novvoscha chiroyli ekan jonivor. Oyoq bo'lib put ekan. Ostilari ham hamma yo'q joyida ekan. Obunachilar, navbatdagi ola sigirimiz bor ekan, bolasi novvoscha ekan. Yeb ichishi, tani joni sog' ekan. Yuvoshligi yuvosh deyishyapti. 10 litr suti bor deyishyapti. 8 taga beraveramiz deyishyapti. Ikkinchi bolasi ekan. Ostilari ham hamma yo'q joyida ekan jonivorda. Yeb ichishlari yaxshi ekan, yuvoshligi yuvosh. Deyapti. Orqasi butun mol ekan. Narxi nech pul deyapsiz aka? 36 million so'm aytishyapti. Savdosi aka? 32 million so'm savdo qilishibdi, berilmayapti. Ustiga yurganga sotamizmi aka dikonlariga? Nomer beraveramizmi? 95lik. 00841 11. Aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Yetkazib beramiz aka, xudo xolasa. Dastlabkilarni qilib beramiz deyishyapti. Chiroyli narsa ekan. Rosa sog'ib ichadigan dikon boblardan ekan obunachilar. Bitta ro'zg'orga yetaveradi xudo xolasa. Obunachilar, navbatdagi sigirimiz bolasi semental ekan, novvoscha ekan. Nechta suti bor aka? 12 suti bor, 10 taga beramiz. 12 ta suti bor, 10 taga beramiz. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Yeb ichish tarjoni sog'a aka. Narxi nech pul aka? Narxini 36 million 700 beryapti. Sizlar bo'lsa beramiz. 36 million 700 ming savdo qilishibdi akalar, bermayapti. 45 million kami bor deyishyapti. Moy ham sizlardanmi aka? Mana birinchi tuja shved moli ham bor ekan obunachilar. Birinchi bolasi ekan, bolasi xunajin ekan. Yeb ichishlariga, tani joni sog'ligi, yuvoshligi yuvosh deyishyapti. Suti nechta aka buni? 8 taga beramiz. 8 litr sutga. Birinchi bola? Birinchi bola. Yuvoshligi yuvosh. Yuvosh, sog'ligi joyida. Narxi nech pul aka buni? 33 deyapmiz, ozgina kami. 33 million so'm ozgina kami bor ekan. Nomer beramizmi aka jupiga? 94lik. 458 1381. Ostilari ham zo'r ekan jonivor. Hamma yo'g'i joyida ekan. Bolasi xunajinidan so'raganlar. Yana 94lik. 94lik. 459 459 1381. 1381. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka yetkazib beramiz, xudo xolasa. Bir hafta sinov bilan. Voqeaga ham olib borib beraveramiz. Xudo xolasa vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Vodiy voqea. Hamma yo'g'i joyida jonivorlar. Birinchi bolasiga, 3-chi bolasiga. Obunachilar, navbatdagi qirg'iz molimiz bor ekan, bolasi novvosidan so'raganlarga. Yeb ichishiga, tani joni sog'ligiga, yuvoshligiga yuvosh deyishyapti. Qirg'iz mollardan ekan. Bunisi ham shved, sherik ekan, jup ekan. 69 million so'm savdo qilishdi bunisini. 5 oylik bo'g'oz ekan. Bolasi bukacha ekan. Bolasi ham pachka bo'lib qoldi jonivor.
Bunisini 49 million savdo qilishdi. Bunisini bolasi xunajin ekan. Bunisi gumon ekan. Yeb ichishlari tanijonlari sog' ekan. Qirg'iz shvedlardan ekan, narigisi yaxshi narsa ekan jonivor. Nomer beramiz qiziqqanlarga nechilik? 50 705 54 aloqaga chiqib ko'rasizlar, 700 beramiz inshaalloh xolasa. Bu narsa o'zimizning olib barodalardan ikkinchi bolasiga 15 litr sut ekan. Bolasi novvoscha gibrid shekliga. Bolasi gibrid ekan, mana jonivor oyoq qo'li tut ekan, ostilari ham hamma joyda ekan jonivor. Yeb ichishdan joni sog'mi-ku? Yeb ichi bolasi ham pach ko'p bo'libdi mana bu narsalar. Hamma yo'g'i joyida ekan jonivor. Yeb ichishi tan joni sog'ligi, yuvoshlik deyapti. Narxini necha pul deyapmiz? 52 million so'm narx aytishyapti. Savdosi-ku? 1 million so'mga berilmoqda bu narsalar. Yaxshi narsa ekan jonivor. Bolasi ham sifat ekan. Masalan, simenta sigirimiz chiqibdi, 3-bolasi novvoscha ekan. Suti nechta dedingiz hoji aka? 25 litr sutga beramiz deyishyapti. Yeb ichishiga, tanijoni sog'ligiga, yuvosh deyishyapti. Bolasi ham sifat ekan jonivor. Ostilari ham hamma yo'g'i joyida ekan, korobkalari butun ekan jonivor. Kichkina narsa emas, 25 litr sut beradi deyapti. Molimizni hamma yo'g'i joyida ekan. Aka uzr. Yeb ichishlari, tanijonlari sog' ekan. Dikonchilar ekan akamizniki. Hoji aka narxini necha pul deyapsiz? 100 million so'm deyapti. Savdosichi hoji bu? 85 million so'rayapti. Nomer beramizmi? Nomer yo'qmi? Sotilib ketdimi hoji aka? Aka sotilib ketadi, nomer yo'q deyishyapti. Savdosi bo'lib turibdi obunachilar. 85 millionga berishmoqda. Obunasi navbatdagi shvet molimiz o'zimizni ro'zg'or boblar ixchamadan birinchi bolasiga bolasi xunajin ekan. Yeb ichishlari tarjoni sog'a hoji aka. Yuvoshligi yuvoshmi? Yuvosh ekan. Suti nechta? 6 litr sut beryapti bolasidan tashqari. Narxini necha pul deyapsiz? 30 million so'm kami bor ekan akalar. Savdosi hoji aka? 26 million savdo qilibdi. Nomer beramizmi sog'ib ichaman deganlarga? 99 lik. 632 99.45 99.45 ga aloqaga chiqasizlar. Choruz bosgan. Navbatdagi sigirimiz shvedlardan, o'zimizning shved mollardan, qirg'iz shvedlardan ekan. Bolasi pach ko'p bo'libdi jonivorda. 15 ta suti bor deyapti, 20 ta, 15 ta o'rtasida bolasi novvosida. Hoji aka necha pul beryapsiz? 35,5 million so'm savdo qilyapti obunachilar. 35,5 millionga berilmaydi. Nechinchi bolasi aka? 3-bolasi. Yeb ichishiga tanijoni sog'ligi. Yaxshi ekan. Yeb ichishi yaxshimi aka desam, hamma yo'g'i jo'r jonivor deyapti. Kashani turibdi molimiz. Ostilari ham hamma yo'g'i jo'rda ekan. Mana sotilgan variantlardan dikonchilikka saqib ichgan o'g'lim, saqib ichgan olibdi dikonlarimizdan 29 million so'mga savdosi bitibdi akalar, mana pulini sanashyapti. Nechta suti bor ekan aka? 12 ta, 13 ta suti bor ekan. Nechinchi bola? 1 2. Ikkinchi bolasi ekan obunachilar. Mana hoji akalar sotib pulini sanashib oladi. 29 millionga baraka bo'lgan joyda. Hamma yo'g'i. Navbatdagi sigirimiz, shved sigirimiz bor ekan. Savdo qilishyapti va savdosini bilan. Hoji aka, necha pul savdo qilyapti aka? 34,5 million so'm savdo qilyapti hoji akamiz. Berilishmayapti. 35 millionga bermadi, 34,5 millionga savdo qilishyapti. Suti nechta aka buni? Suti 8 ta suti bor. Bolasi xunajin ekan akalar. 3-bolasi ekan. Bu ham qirg'iz ekan, qirg'iz mollardan ekan, qirg'iz shvedlardan ekan jonivor. 34,5 millionga savdogar ekan, savdo qilib berilmayapti. Ertalar 35 millionga berishmagan ekan. Navbatdagi sigirimiz bor ekan, 3-bolasi ekan. Bolasi nima aka buni? Bolasi xunajin ekan, yeb ichishi, tanijoni sog'mi aka? Suti nechta? 7 litr, 8 litr suti bor deyapti akamiz. 3-bolasiga ekan. Narxi necha pul deyapsiz aka?
24 million so'm savdo qilishibdi, bermabdi obunachilar. Rosa sog'ib ichadigan sigir ekan jana. Bitta ro'zg'orga zakonlik yetadi oilasiga. Daromad qilsa bo'ladi. Qiziqqanlarga nomer beramizmi? Qiziqqanlarga nomer beramiz aka. Nechchilik? 93lik. 659 1095 aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yaxshi narsa ekan jana. Ishqibozlar sigir ko'raman desa, puli yengil ro'zg'or boblardan. Navbatdagi birinchi tursa molimiz bo'lyapti. Savdosi qizigan joydan bolasi xunajin ekan, 4ta 5ta sutka ekan. Yeb ichiga, tanijoni sog'ligiga, yuvosh deyishyapti. Aka savdosi nech pul olyapti? Savdo nech pul qilishyapti? 24,5 million so'm savdo qilishyapti akalar. 24,5 millionga berilmayapti obunachilar. Bolasi xunajin ekan. 4ta suti bor deyapti, 4ta 5ta. Birinchi bolasiga. Akamiz savdo qilyapti. Obunachilar, navbatdagi sigirimiz 3-bolasi xunajinidan. 12 litr suti bor deyapti. Yeb ichishi, tanijoni sog' deyapti. Yuvoshligi deyapti. Ostilari ham ama yo'q joyda ekan jonivorda. O'zimizni olashvetlardan ekan. Nech pul deyapmiz narxini? 35 million kami bor ekan, 30 millionga berilmoqda obunachilar. Nomer beramizmi qiziqqanlarga? Nomer beramizmi? Nechchilik? 93lik. 272 76 46 aloqaga chiqib ko'rasizlar. Akamiz 800 beradi. Navbatdagi sigirimiz 3-bolasiga 8 ta suti bormi? 10 ta 8 taga beraveramiz a? 8 litrga beraveramiz. Bolasi xunajin. Narxi nech pul aka? 30 million so'm kami bor ekan obunachilar. Savdosi aka? Savdosi 24,5 million so'm savdo. Qiziqqanlarga nomer beramizmi? Jonivor soqib ichadigan sigir ekan, ixcham bir quchoq o'tman to'yadiganlar. Mana bolasi xunajin ekan. Nechchilik aka? 91lik. 601 26 ga chiqib ko'rasizlar. Obunachilar, kanalga obuna bo'lib, partifikatsiya bo'lib, kanalimiz rivoji uchun o'z hissalarini qo'shishimiz. Sizlar uchun xizmatdamiz biz.